Xudoga shukur. Oy, o'ta qiyin bo'ldi. O'ta qiyin bo'ldi. Nima? Kim ovozini eshitdim hozir? Nima? Meni o'ldirib o'ylaganmiding? Aha, nima qilyapti? U o'lmagan ekanda. Sen o'lmaganmiding? Voy, ana u yerda yomonmi? Yo'q, unga qarshi biz urushishimiz kerak. Uni urish kerak. Yo'q, o'ta kuchli ekan. O'ta kuchli ekan. Hozir men sen Qayerdandir uryapti. Men hozir yo'q qilaman uni. Yo'q, qochish kerak bu yerdan. O'ta kuchli ekan u. Bu yerdan qochish kerak. Bizda bu yerdan qochib ketish kerak. U o'ta kuchli ekan. Bu yerdan tezda qochish kerak. Venomga aylanish vaqti keldi. Qora ritsar. O'z kuchingni ko'rsat. Qora ritsar. Nima deysan? Menga yordaming kerak. Nega yordaming kerak? Axir sen birinchi meni ishlata olmaganding-ku. Men o'zim ishlata olmaydigan odamlarga yordam bermayman. Bo'lmasa men seni o'zim boshqaraman. Ana u yozni ham o'ltirish kerak. Bizni endi ikkita dushmanimiz bor. Oh. U meni fikrimcha o'shan bilan urushib o'lgan shekilli. Voy dod! Yo'q. O'ta kuchli ekan. Yo'q. Yo'q. Kel, uni birgalikda yo'q qilamiz. Bo'lmasa bizni kuchimiz yetmaydi. Xo'p. Men bilan gaplashmayman. O'ta kuchli ekan u. Sen uni eplay olasanmi? Qayerga o'tyapti? Men u o'ta kuchli ekan. Men hozir uni yo'q qilaman. Ko'rinmaslik. Ko'rinmaslik. Hozir men ko'rinmas bo'ldim. Endi men uni yoniga borib yo'q qilib kelaman. Qochib tur, menga otib olib yurasan. U qayergadir qochdi. Yo'q, men orqamda. U shu yerda. Shu yerda qayerdadir, lekin u meni o'ta Ana, uyda. Uyga ichidami? Menga yordam bera olasanmi? O'ta kuchli ekan u. Uni men ko'rdim, uni men ko'rdim. Ishlatish. Hammangni yo'q qilaman. Osmonda. Yaqinlashma. Yaqinlashma. Menga yaqinlashgan har bitta odamni yo'q qilaman. Venomning yangi kuchlarini ochib yubordim o'zim bilmay holda. Yo'q, buncha. Voy ko'zim g'alati ko'rishni boshladi. Ay, ay, ay. U men tomon kelyapti, yordam ber. Yordam. O'ta kuchli ekan. Bu yerdan qanday qochishni bilmayapman. Yo'q qilgani. Ay, yo'q. Voy dod, ko'zlarim. Voy, o'ldim. Sen axir qayta tirila olasan-ku. Bundan unumli foydalan. Yo'q. U o'ta kuchli. Ammo men uni yenga olaman. Sen qayta tirila olasan, bilaman. Shu orqali qaytib kelding mening yonimga, to'g'rimi? Ha. Unda men hozir mana bu yerni sindirib, bu yerdan tezda chiqib ketaman. Yo'q. Venom, menga yordam ber. Venom, menga yordam bera olasanmi? Yo'q. Nima? Nima, nega? Senda ham qayta tirilish kuchi bor. Yo'q, yordam. Men qayerdaman? Menga nima bo'ldi? Ay, menga nima bo'ldi? Men o'lmaganmidim? Yo'q, sen o'lmaysan. A, demak meni bu qora haligi bundaqa olib kelgani bu yerga, qora ritsar. O'zi aytgandi sen tanangni boshqara olaman deb. Ha, mayli. A, endi qayoqqa boramiz? Meni shahrimga. A, nega uni yutolmaymizmi? Ha. Ha, mayli, ketdik. Mana bu yerdan borsa kerak, devorning orqasidan. Charchab ketdim. Seni meni xonam. Tushib qoldim. Ha, Mana uy bizniki. A, bu katta duma? Shunaqa Ha. boymisiz? Meni xonam nechinchi etajda? Ikkinchi etaj. Ha. Meni Chiqaverasiz. Men ko'k rangni yaxshi ko'raman. Qana bezatgansiz? Qani ko'raychi. Men ko'k rangni yaxshi ko'rardim. Ko'k gilamcha. Ana bu Venom menga aytdiki, sen o'laversang, men seni qanday tuzataveraman? Qoching, bu meni xonam. O'zi aytdi-ku, seni o'laversang, men seni tuzataveramanmi deb. Shuning uchun haliginaqa qildi. Meni jonimni o'ta ko'p ko'paytirib berdi, ko'ryapsizlarmi? Xullas, uyimni bir qator ko'rib chiqishim kerak. Bu yerda холодильник, qo'l yuvadigan, gaz pechi, duxovka, shashlik pishiradigan, mikser, qilichlar, mana bu yerda o'rindiq, mana bu yerda PlayStation kompyuter o'ynasam bo'ladi. Mana bu adashmasam pashsha o'tiradigan televizor. Qani, hammomni ko'rib chiqaylikchi. Hammom dahshatligini qaranglar, ichkarisini. Qo'l yuvadigan krан bor ekan. Mayda unvonli. Mayda cho'milish uchun joy, mayda bo'lsa yotib olib cho'milasizlar. Voy, yotib olib cho'milish qanchalik mazza. Voy, nima bo'ldi? Venom, nimaga unaqa qilyapsan? Men axir charchadim. Uyqum kelyapti, Venom. Taq taq. Ha, nima deysiz? Hozir to'xtang. Ha, nima deysiz? Gapiravering, eshityapman. Chiqing. Hozir chiqaman, ha. Ha, nima deysiz? Bilmasangiz, mana yerda uyingizni ichlarida Ha? Axlat paqirchalar bor. O'sha joylarga tashlang, iflos qilmang. Xo'p, bo'pti. Bir yilda bir Venom. Ichkarida ekan, chiqib olsin. Keyin gapiraman. Yoping eshikni. Xayr. Bo'pti. Kerak bo'lsam chaqiraverasiz. Xo'p, bir yilda bir bitta uy berib qo'ydi. Venom qara gapirishini. Taq taq. Ey, kelavermang. Ko'rdingmi, Venom bir yilda bir narsa berib qo'yib, Venom yana gapirishini qara. Ertaga To'g'ri. chiqing, trenovka qilamiz. Ha, mayli, bo'pti, kechasi yaxshi uxlang. Uf, Venom gapirishini qara, bir yilda bir uy berib qo'ygan o'zi. To'g'ri gapirasan. Men ham jahlim chiqyapti. Qiz ritsarni avlodida bo'lmasa o'zim uloq yeb qo'ygan bo'lardim. Ertaroq uxlang, xo'pmi? Xo'p. Chicha otib uxlab olay. Men ham yaxshi dam ol. Bo'pti, sen ham yaxshi dam ol. Voy, ertalab tushibdi-yu bu pastda. Venom, ha, shu yerdamisan? Shu yerdaman. Qo'limni yuvib olay. Bo'ldi, qo'limni yuvib oldim. Ertalabdan vanna qabul qilish yaxshi-yu, lekin anu temir odam o'zicha bir yilda bir uy berib qo'ygan, yana trenovka qilamiz deydi. Men qanchalik kuchliligimni bilmaydi u. O'zi uxlab yotgandir hozir menga gapirib. Temir odam, qayerdasiz? Temir odam. Qayerlarga ketdi u? Qayerlarda yuribdi u? Temir odam. Qayoqqa ketganini bilmayman temir odamni. Shuning uchun o'zim chiqib jitellarda trenovka qilsa kerak, jitellarda ular kuchli bo'lsa kerak. Jitellar, kelinglar. Birga trenovka qilamiz. Ha, sendan boshlayman, ke. Kuchlimisan, ke, urushib ko'ramiz, ha. Bo'l, qani. Opa. Voy. Kuchli bo'lsang kerak, ha. Hozir. Opa. Venom. Qochib ketdi. Venom. Ha. Venom? Qanaqa kim u Venom? Qora ritsar deydi. Qora ritsar, uyingni taqillatsam chiqmading. Ha, men chiqib sizni kutib turibman-ku. Qayerda nimalardan trenovka qilamiz? Masalan, men suzishni bilmayman. Orqamdan yur. Bo'pti. Birinchi cho'milib olamiz. Men suzishni bilmayman, lekin cho'milishni yaxshi ko'raman. Aytgancha men kuchimni yaxshilatishni o'rganib oldim, qarang. Men sizga hozir ko'rsataman. Buni bosaman. Voy, o'xshamadimi, nima bo'ldi? Boshqatdan. Hozir. Ana. Ana, yaxshilashib o'rganyapmanmi? Yaxshi, ketdik. Bir joy bor, o'sha yerga olib boraman seni. Nega? Men sizdan tezroqman. Bo'ling. Bo'ling, tezlashing, tezlashing. Vau, boshlikini. Siz qayerga ketyapsiz? Qayerga ketyapsiz? Mana bu yerda mushukcha suv ichgani keldingmi? Hozir men bitta sakrab o'tib ketaman. Bu yerdan chiqolmayapsizmi? Chiqarishga yordam beraymi? Yo'q, qayerdasiz? Nima qilyapsiz? Chiqishga yordam beray emasmi? Yordam bervor. Hozir 1 minut sabr qilib turing. Qochib turing bu yerdan. Og'riydi. Opa. O'xshamadi. Hozir 1 minut. Hozir turib uray. Ah, nega o'xshamayapti? Nima buzilmayapti? Hozir. Bo'ldi, keling, chiqing. Chiqishga yo'l qildim. Bo'ldi, bu kuchimni odamlarni yonida ishlatmay, shubhalanib qolishadi. Venom kelashdan chiqish o'ta og'riqli ekan, hech e'tibor bermagan ekanman. Xuddi ichimdan nimadir uzilib ketgandek bo'ldi. Qayerda shug'ullanamiz? Uzoqqa ketib qolmay, uy esimdan qolmaydi meni. Mana orqamdan yuring, uyda eslab qolganman xolasangiz. Keling. Yo'q, shart emas. Ha, mayli, siz trenirovka qilavering, men bugun dam olay, bugunchalik. Dam olmang, turing. Uyda yo'qotib qo'yamiz axir, siz esingizda qolmaydi, bilaman. Siz bu domni yangi sotib olgansiz, shuning uchun esingizda qolmaydi. Bo'pti do'stlar, video bugun shu joyda tugaydi.